Mono markazi. Unga kirib kelar ekan prezidentning e'tiborini tashrifni yoritishga kelgan jurnalistlar tortdi va darrov ular tomon yurdi. Ma'lumki, bu prezidentning jurnalistlar bilan birinchi muloqoti emas. Lekin bu safar suhbat biroz boshqacha, ya'ni ilk marotaba savol-javob tusini oldi. Davlat rahbariga dastlabki savolni mikrofon ko'targan ayol blogi muallifi Aziza Qurbonova berdi. U Namangan tashrifidan ko'zlangan maqsadlar haqida so'radi. Hurmatli prezident, namanganliklar bugun nimalarni kutish kerak? Qanday rejalar bilan keldingiz? Maqsad nima bu yirik tashrifda? O'tgan yili iyun oyida kelib ketganimizdan keyin albatta Namanganda juda katta dasturlar qabul qilganmiz. Avvalambor birinchi shu dasturlarni hayotga qanday amalga oshirganini, qaysi soha, qaysi tarmoq rahbari bu qabul qilgan qarorlar bo'yicha qanday natijalarga erishdi, odamlar mana shu rozimi yo norozimi, sessiya o'tkazish, hozirgi muammolarni aniq ravishan bilgan odamni biz Namanganga hokim qilishimiz kerak. Faqat deputatlar emas, butun Namangan eli bilish kerak. Ertaga prezident kimni tavsiya qilyapti? U odam kim? Namanganda suvini, Namanganda chang ko'chalarini, issiq bermagan uylarini biladimi yo'qmi? Degan savol meni qiynaydi va eng katta maqsadim mana shu masalalarni joy-joyiga qo'yib hokim saylash. Ommaviy axborot vositalarini 4-chi emas, balki 1-chi hokimiyat deb hisoblashini aytib, prezident jurnalistlarning savollariga javob berishda davom etdi. Kun.uz sayti sharhlovchisi Abror Zohidov islohotlar to'laqonli amalga oshishi va mamlakatning jadal rivojlanishiga g'ov bo'layotgan eng katta muammo va kamchiliklar haqida so'radi. Prezident kadrlar tanqisligi, korrupsiya va amaldorlarda salohiyat yetishmasligi singari 3-ta asosiy sababni ko'rsatdi. Avvalambor kadrlar masalasi. Ministerlarni tezroq o'zgartiryapman, aravan tortolmayapti. Hozirgi munosabat, hozirgi talabga munosib bo'lmayapti. Nimaga desangiz, juda qiyin marralar olganmiz. Shuning uchun birinchi kadrlar mani eng katta qiynayapti. Ikkinchi, bizga eng katta to'siq oyog'imizga kishan korrupsiya. Korrupsiya oyog'imizni tagidan yuribdi. Mana hozir biz korrupsiyaga qarshi juda katta mana shu tayyorgarlik ko'ryapmiz. Qarorlar chiqadi. Mana biz birinchi marta O'zbekiston sharoitida korrupsiya agentligini tuzdik. Birinchi marta 4-ta 5-ta tarmoqlarda korrupsiyaga qarshi yo korrupsiyasiz tarmoq degan nima deydi e'lon qildik hammaga. Eng katta masala davlat idora rahbarlarining saviyasi, bilimi, vatanparvarligi hali yetishmaydi. Endi qatoqonlar pastga tushib, xalqni dardini bilib, shu dardiga nisbatan qandaydir munosib hayotiy yechimni topish kerak. Uning uchun unda o'zini qiynash kerak, sadoqatli bo'lish kerak. O'sha kichkina rayonmi, katta rayonmi, o'sha xalqiga bo'lgan munosabati hozirgi zamonga munosib bo'lish kerak. Ming afsus, undaqa munosib odamlar kam desak to'g'ri bo'ladi. Jurnalist va bloger Aziza Qurbonovaning muloqotni ushbu formatda tez-tez o'tkazib turish taklifini prezident qo'llab-quvvatladi. Bitta iltimosimiz bor, mana shunaqa uchrashuv, muloqot an'anasiga kirsa, jurnalistlar juda ham xursand bo'ladi. Hech qanday qarshiligim yo'q. Rahmat.